Salom, hurmatli obunachilarimiz. Kobaltchilar diqqatina, bizada mana bunday kilt ham keldi hozir. Наличие da bor. Kobalt toza выпуска, паника funksiyasi bilan. Ko'rib turganlaringizdek. Okey. Chiroyli. Ishlashlari mana birga четко. Keyin mana go'na выпуска variantimiz ham bor. Go'na выпуска variantimiz mana bunday chiroyli. Nimasi bilan mana. И плюс bunday kiltimiz ham bor. Bu pultimiz universal bo'ladi. Ayrim klientlarimiz biladi, xabari bor. Kobaltga kilt kerak bo'lsa xabarlashaverasizlar. Zamok, toza выпуска, go'na выпуска, eshikning zamogi, bagajdagi любой kilt, zamok muammosi bilan xayr qilib beramiz любойni.